Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga gijjalarga qarshi ayrim chora-tadbirlar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Demak, shakar yoki asal bilan aralashtirilgan sabzi sharbatini och qoringa kuniga 1-2 osh qoshiqdan ichish kerak. 2. 3 osh qoshiq sabzining bo'tqasini 1 stakan sutga qaynatib, 1 osh qoshiqdan kuniga 3-4 mahal iching. 3. Taomlarda limon, qovoq, sarimsoq bo'lishi foyda. 4. Och qoringa oshqovoq urug'ini 50-100 gram iste'mol qilib, 1 soatdan keyin 1 stakan sutda qaynatilgan kichik 1 bosh sarimsoq piyozli taomni oz-ozdan xo'plab iching. Hozircha shular kanalimizni kuzating va eng so'nggi siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.